Hakamlar nazoratchisi Mo'minjon Majidov, uchrashuv komissari Bekzod Aripov, video assistent referee tizimida esa Rustam Lutfulin harakat qilmoqda. Bo'ldi. Bu yoqiga o'yinga ko'proq e'tibor qaratamiz. Dostonbek Hamdamov uzatma amalga oshirilmoqda. Chiran zarba yo'llandi va gol. Tezkor gol kiritmoqda Paxtakor. Uchrashuvning 4-chi daqiqasidayoq cherlar hisobda oldinga chiqib olyapti. Mana takroran kuzatamiz. Jarima maydonchasi ichiga to'p yetkazib berildi. Cheran esa bo'sh qoldirilgan. Xotirjamlik bilan darvozaga zarba yo'lladi. Bu himoyachilarning xatosi, darvozabon odatda bunday zarbani qaytarishi juda ham mushkul. Ichkariga uzatma, xavfli vaziyat, zarba yo'llandi va hisob tenglashmoqda. 1-1, Metallurg o'yinga qaytdi. Bu hisobga qanoat hosil qilmaydi Paxtakor. Oldinga o'tadi. Yanada vaziyatlar ko'p bo'lsa ajab emas. Hakam jim, Alijonov e'tiroz bildirdi. Metallurg esa hujum tashkil etmoqda. Xavfli vaziyat, yaxshi uzatma qaytarishdi. Hojikbar Alijonovning o'zi himoyaga qaytib, o'z xatosini to'g'riladi. Jarima maydonchasiga navbatdagi pas, zarba yo'llandi, gol! Uzataylik. Lekin bilasizmi, barchasi bitta epizoddan boshlandi. Hojikbar Alijonov to'p yo'qotib to'xtab qoldi-ku. Hakamga e'tiroz bildirdi Askar Najafaliyevga. Ruxsat berildi. Jarima maydonchasi tomon uzatma, xavfli vaziyat. Zarba yo'llandi. Vo! Va gol! Gol kiritayapti Paxtakor. Muvozanat tiklanmoqda. 2-2. Chunki u g'alaba uchun kelgan. Bu aniq. Davronovga e'tibor bering. Qaytargandi Rahimjon Davronov. Bunyodkor bilan farq 3 tagacha qisqaradi. Aniqroq 3 ochkoligicha 3 ochko bo'lib qoladi. Hozir olisdan zarba, xavfli vaziyat. Pavluchenko qaytib ulgurmadi. Super gol! Dahshatli ijro. Metallurg g'alabani ilib ketyapti. Pavel Pavluchenko tark etgandi zonasini. Superligamiz mavsumidagi. Wow! Bekobodda bayram bugun. Marko gol muallifi, Marko Milishkovic. Mana o'z yarim maydonidan yo'llangan zarba, Pavluchenko. Pavel. Super ijro, mavsumning eng chiroyli gollaridan biri. Bu yog'iga vaqt juda ham kam qoldi. Bu yog'iga soniyalar bir daqiqadan ham kamroq hattoki Paxtakor hisobida. Mayli, mana bu gol nishonlash uchun